Hammaga assalomu alaykum, do'stlar. Hozir mana shu rozetka включатель larni без коробка variantini qanaqa qilib ulanishini sizlar bilan birga ko'rib o'tamiz. Marhamat, tinglab tomosha qilishlaringiz mumkin. Cali en peste, don't touch les softs, Robert, tu vas te manger une calotte, j'arrive en secret, no stress, respire, quand tu me t'aimes, on dirait une salope, Pagola c'est sur ma bite, pendant qu'elle passe à l'autre, addition est salée, quand tu finis seul, tout en sérote, fais pas le fou, mal le gueule, la vie c'est pas une série, tu vas accélérer devant nous comme ça, mina série, aucune attache, l'achète comme un PV de l'état, ça khedem l'été, sur un scooter péta, y'a un clip pété, sur l'Afrique en pétard, y'a putain de Bu yerda hamma kabellar o'z o'rniga o'tkazilib, hamma nol kabelli освещения ni nollari hammasi bir joyga to'planadi va hammasi единый qilib ulab, текушка ni ostiga tiqib yuboriladi. Xo'p, ko'rishlaringiz mumkin. Уровень da bitta liniyaga olib olaman va shu liniya bo'yicha keyin rozetka включатель lar ham установка bo'ladi. Devant moi. Robert veut baisser les lois, baisser les lois comme un putain de scélérat. Eh, on veut tous toucher les cas, pour ça faut bouger les gars. Pour assommer la proie, on est rapide. Je fais les poches pleines comme un rapace. Boshidan kabellar qayerdan qaysiga kelganini bilish kerak. Bu yerda uchta свет va ikkita rozetka uchun kabel kelgan, то есть без коробка varianti, bitta kelish, bitta ketish varianti qo'llanilgan. Включатель imiz Salyut firmasidan, ajoyib rang, ranglisi, мокрый asfalt rangida. Xo'p, hozir mana rozetka включатель larni joy-joyiga kabellarga ulab taxlab olamanda, keyin esa joyiga установка sini boshlaymiz. Check, Cali en peste, don't touch les softs, Robert, tu vas te manger une calotte, j'arrive en secret, no stress, respire, quand tu me t'aimes, on dirait une salope, Pagola c'est sur ma bite, pendant qu'elle passe à l'autre, addition est salée, quand tu finis seul, tout en sérote, fais pas le fou, mal le gueule, la vie c'est pas une série, tu vas accélérer devant nous comme ça, mina série, aucune attache, l'achète comme un PV de l'état, ça khedem l'été, sur un scooter péta, y'a un clip pété sur l'Afrique en péta, y'a putain de guetté, ça veut le salaire de guetta, ennemi veut me push, welcome, ça fera tâche. Et dites-lui, oh là que je suis très bien équipé. Si tu touches la mif, ça visera pas les bûches. Je suis pas dans l'engrenage. Je suis seul dans mon coin, j'ai vite fait tous les fils de pute qu'on la boca. Tous tes rappeurs ils sont coqués. Je MC comme un encas. Je passe t'as capté le thème du delta dans laquelle on est là pour les tâches. Dans mon tel, j'ai des notes pour viser là, ça c'est ma talle. Il faut les ken et les ken et requin comme un polygame. One again. Rozetka включатель larimiz joy joyiga установка bo'ldi. Liniya bo'yicha уровень qilib o'rnatib olinadi. Keyin esa o'zini ramkasi bo'ladi, to'rttalik, beshtalik, uchtalik, ikkitalik. O'sha ramkasi mana установка qilib joyiga qotiriladi. Keyin esa ustiga включатель larni крышка lari yopib chiqiladi. Shu bilan ishimiz o'z nihoyasiga yetdi. Shu joyga kuzatganlar, sizlarga katta rahmat. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Layk va подписка tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Cali en peste, ok, Cali en, wesh, Cali en peste. Check, Cali en peste, don't touch les softs, Robert, tu vas te manger une calotte, j'arrive en secret, no stress, respire, quand tu me t'aimes, on dirait une salope, Pagola c'est sur ma bite, pendant qu'elle passe à l'autre, addition est salée, quand tu finis seul, tout en sérote, fais pas le fou, mal le gueule, la vie c'est pas une série, tu vas